Birodarlar, biz bir xalq, biz qon qardaşlar. Mesudiy yashagan tatar va boshqalarning ko'pisi Boshqirdistonda tug'ib o'sgan. Eng ko'ngilli Boshqirdiston yoqlaridan salomlarni sizga oq girma boshqirt madaniyat uzagi olib keldi. Bu to'garaklarning san'at yetakchisi Kristina Batirshina, muzikal yetakchisi Venera Vagasudova. Sahnada oq girma. Матер, батер, бей, гендер, кудрина, сад, кудрина, матер, батер, бей, гендер, кудрина, сад.